günlerde has bir gel işler var. Elhamdülillah. Bana şu keyfiyetinizin yıl devamında Allah Teala sizden ki kızmaz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم عابدون ما أعبد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله قربان حياتك يتخزجان بugün شنده بر فزيلتي كلرده وزنين بيتك جملجان الله حق سبحانه وتعالى حمد سنالر بولسن الحمد لله رب العالمين بخارا شهر دهگه أبو حفص كبير جامع مسجد ده جماعة بلن قربان حيات نمازلرنا أداء اتتك الله تعالى أخيجا نمازلرمزن إبادتلرمزن قبول أيلسن الحمد لله Ushbu dargoh, ushbu ziyoratgoh bizning Hanafi mazhabiga e'tiqod qilishimiz uchun sabab bo'lgan va Buxoroi sharifni sharif shahriga aylantirgan va Buxoroi sharifni qubbatul islom qilgan ulug' bir zotning marqadlari yonida turibmiz. Alloh haq subhanahu va taolo barchalarimizdan ibodatlarimizni qabul aylasin. Muhtaram azizlar, muhtaram yurtdoshlar, barchalaringizga bugungi qurbon hayiti muborak bo'lsin. Bu kunda qiladigan barcha toat ibodatlarimiz, o'qigan namozlarimiz va suyadigan jonliqlarimizni Alloh qabul aylasin. Zero bugun Alloh haq subhanahu va taologa eng mahbub bo'lgan amal Alloh yo'lida qurbonlik qilmoqlik, zabih qilmoqlikdir. Inshaalloh xudoim tamomiy go'zal amallarimizni qabul aylab, sharofati barakotidan yurtimizni ofat balodan asrasin. Xalqimizni doim hamjihat aylasin. Xalqimizni farovon hayotlarini inshaalloh xudoim bardavom qilsin. Bugun har bir yurtdoshimiz ko'taringi kayfiyat ila mana shu qurbon hayiti namozgohlariga, namozlarga kelib, namozlarni ado etishdi. Alhamdulillah, bu ko'taringi kayfiyat kelgusi yilgacha inshaalloh bardavom bo'lib, yana kelgusi yilga hammamizni Alloh mana shunday ulug' bir qurbon hayitlari namozlariga Alloh sog' salomat yetkazsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuhu.